Cənablar, Uzbekistan Airlines aviakompaniyası samolyotu sahnəyə xoş gəlibsiz. Bizni tanlaganingiz üçün minnətdarız. Bizning asosiy vazifamiz sizning xavfsizligingiz. Parvozdan oldin sizga xavfsizlik bo'yicha qisqa ma'lumot berdim. Her bir orunduk, haksızlık kemalından tanıklıyor. Kemarlar takılsın, tablo uçrağı yapılışı bilen, haksızlık kemarları takılgen buluş gerek. Kulfunun iki de halkasını birbirine kırıldı. Uçudan tortu maslaştırın. Haksızlık kemarını geçiş için kulf kopkağını kodarın. Bolalar uchun xavfsizlik kamarlarini alohida taklif etamiz. Avariya holatida samolyotimiz suvga qo'nsa, sizning qutqarish nimchangiz o'rindiq tagida joylashgan. Ekipaj buyrug'i bilan nimchani boshingizdan o'tkazib keyin. Kamarni o'rtadagi qisqichga mahkamlang va uchidan torting. Samolyotdan chiqishda ikkita qizil qalpoqchani keskin pastga torting. Nimchani havoga to'ldiring. Nimcha orqali nimchani qo'shimcha havoga to'ldirish mumkin. Chiroqchani yoqish uchun batareykadagi bog'ichni pastga torting. Sahnada bolalar uchun qutqarish nimchalari ham bor. Sahna gerimitizatsiyasi ishdan chiqqanida kislorod niqoblari tepadagi tokchadan oldingizga avtomatik tarzda tashlanadi. Niqobni o'zingizga tortib, og'iz sog'ingizga moslab ushlang. Agar siz bolangiz bilan uchayotgan bo'lsangiz, niqobni avval o'zingizga, so'ng bolangizga taqing. Qo'l yukingiz oldingizdagi o'rindiqda tegadigan yoki tepadagi tokchaga qo'yilgan bo'lishi kerak. Qo'l yukingizni yo'lakka va avariya chiqish yo'liga qo'ymang. Yorug'lik berib turuvchi yo'lkalar avariya chiqish yo'lini ko'rsatib turadi. Har bir avariya chiqish yo'li exit yoki chiqish so'zi bilan ko'rsatilgan. Joylashgan 8 ta avariya chiqish yo'llari havoga to'ldiriladigan traplar bilan ta'minlangan. Biz sizdan uchish vaqtida chekmasligingizni so'raymiz. Butun uchish davomida chekish va elektron sigaretalardan foydalanish man etiladi. Hojatxonamiz tutunga qarshi detektor va signalizatsiya bilan ta'minlanadi. Avariya holatida ekipaj buyrug'i bilan ko'rsatilgan xavfsiz holatlarni bo'lmay degani. Barcha elektron asboblar va uyali aloqa vositalari parvoz dasturiga o'tkazilgan yoki o'chirilgan bo'lishi kerak. Qo'shimcha ma'lumotlarni xavfsizlik bo'yicha yo'riqnomadan bilib olishingiz mumkin. Hozir esa bitmas.
o'rindiq suyanchig'ini tik holatga keltirib, stolchalarga yoting va xavfsizlik kamarlarini taqib oling. Sizga yoqimli parvoz tilaymiz. Uzbekistan Airways aviakompaniyasini tanlaganingiz uchun minnatdormiz va sizga yoqimli parvoz tilaymiz.